Qani, boshladik. Sizni o'pkalaringizni tekshirib ko'ramiz. Demak, birinchi daraja bu chekuvchilarni darajasi ekan. Agarda shu joygacha ushlab turgan bo'lsangiz, layk bosish esdan chiqmasin. Faqat 5% odamlar oxirigacha yetib borishadi. Demak, bular sportsmenlar. Ikkinchi daraja kuchsiz o'pka ventilyatsiyasiga, ya'ni o'pkaning sog'lig'i kuchsiz darajada rivojlangan odamlarniki. Uchinchi darajaga qarab ketyapmiz, ushlaymiz, ushlaymiz. Bu oddiy sog'lom insonlarni o'pkasi. Agar shu joygacha ushlab turgan bo'lsangiz, подписка bosib, kommentariy yozib qo'yasiz. To'rtinchi daraja, demak, sportchilarniki. Ushlaymiz. Agar bu joygacha kelgan bo'lsangiz, bizni kuzatishda davom eting.